Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Откос larni boshladik. Eshigimiz texnik sabablardan ko'ra переделка qilishga to'g'ri keldi. Shunga endi откос larni qo'yyapmiz. Откос larga gipsokarton tavsiya qilaman. Buni Knafta Perfix degan смесь i bor. Shu смесь bilan qo'yiladi. U именно gipsokarton yopishtirish uchun. Burchakka plastik уголок lar tavsiya qilinadi. Sababi plastik уголок zanglamaydi. Металлический уголок da zanglamaydigan qismi shilingandan keyin u zanglanishni boshlaydi. 100% осинковка chiqmaydi. Ustiga qatlam shilinadi, undan keyin zanglashni boshlaydi. Shuning uchun plastik уголок qo'ygan ma'qul. Откос larning holati mana. Plastik уголок qo'yilgan, qirra burchak bo'lib, tekis 90 gradusda.